Farzandim bilan sinaldim. Otasidan erta ayrilgan va bu mening onam sabab ko'pgina tuhmatlarga qo'yilgan Malika Ravshanova 41 yoshda. Bu mening onam qo'shiq bilan e'tiborga tushgan xonanda Malika Ravshanova 6-dekabr kuni 41 yoshni qarshiladi. Shu kungacha ayriliq, moddiy qiyinchiliklar va bemorlik dardini his qilgan xonanda qanday qilib mashhurlik shohsupasiga erishdi? Keling, barchasi haqida batafsil to'xtalamiz. Siz men uchun eng yaxshi inson deya dadalarni madh etuvchi qo'shiq kuylagan Malika Ravshanova otasidan juda erta ayrilgan. Uning otasi Ravshan aka 27 yoshda olamdan o'tgan. Xonanda otasining ismini o'zining ismi bilan doim yonma-yon tilga olinishini istab, Ravshan ismidan familiya sifatida foydalanadi. Bolalik yoshdan his qilmay katta bo'lganman. 15 yoshimga qadar ertandan otam qaytadi degan umid bilan yashaganman. Biz-ku otasiz qiynalganmiz. Onamga esa ikki hissa qiyin bo'lgan. Onam o'sha paytlarda gilam to'qish sexida ishlardi. Uyga kelib kelinlar sarposga kashta tikardi. Onam qiynalib pul topayotganini ko'rganim uchun biror marta qo'g'irchoq yoki shirinlik olib bering demaganman. Hatto katta tanaffus paytida dugonalarim oshxonaga chiqib, bu narsa olishsa men sinfda qolardim, deydi xonanda Malika Ravshanova. Malika Ravshanova kimlarni kechira olmasligi haqida ham gapirib o'tgan. Kechira olmaganlarim begona bo'lganda bunchalik qalbim yaralanmasdi. Biroq kechirmagan insonlarim qatorida o'zimning eng yaqinlarim bor. Dadam o'tgan kundan boshlab yetimlarning haqqini talon-taroj qilishgan. Ularni kechira olmayman. Yetimning haqqi hech qachon hech kimda qolib ketmaydi. Bu narsa bizni tez ulg'aytirdi. Bolaligim qiyinchilikda o'tgan. Oilamiz moddiy jihatdan ko'p qiyin kunlarni boshdan kechirgan. Oilada 3 farzand edik. Akam bolalikda onamga ro'zg'or ishlarida ko'maklashishga harakat qilardi. Rahmatli shu darajada mehribon ediki, qishda singlim ikkimizni hovliga chiqarmay, ishlarni men qilaman, hovliga chiqmanglar deb uqtirardi, deydi Malika Ravshanova. Xonanda beva ayollarga qanchalik qiyin ekanligini onasining boshdan o'tkazgan qiyinchiliklari orqali quyidagicha izohlaydi. Dunyoda yomon ona bo'lmaydi. Bolasiga kimdir nimadir qilsa birinchi kuyib yonadigan ona bo'ladi. Onamning ko'p vaqti pul ishlab topishga ketardi. Gilam to'qirda, kashta tikardi, non yopardi, tikuvchilik qilardi. U erta sahar 6da ketib, kechki 6da qaytardi. Kuzda maktab uchun kerakli narsalarni olib beray deb yozda ishlardi, harakat qilardi. Bir safar ishlab menga, keyin akam o'quv qurol olib berardi. Ammo bir safar so'mka olib bera olmay, daftarlarni paketga solib borib turinglar degan, deydi xonanda. Bir yili qish qattiq keldi, qor, yomg'ir yog'di. Oyog'imda etik yo'q edi. Bola puli berilmasdi. Keyin onam paket kiyib borasanmi deb o'ylangan. Etigimdan suv o'tayotgan bo'lsa ham maktabga borsam bo'ldi deb kiyib boraverganman. O'shanda dadam tushimga kirgandi. U oldimga kelib, oyog'imga etik kiydirib ketgan. O'sha paytda bola bo'lsam ham etigim yo'q deb xafa bo'lmaganman. Hozir o'ylab ko'rsam, onamga oson bo'lmagan ekan, deydi xonanda Malika Ravshanova. Xonanda akasining bevaqt o'limi oila uzoq og'ir zarba bo'lganini quyidagicha eslaydi. Zafar akam 19 yoshda edi. Haligacha Jizzaxdagi ot uyimga borsam, qo'ni-qo'shnilar akang boshqacha bola edi. Qo'ldan kelgancha hammaga yordam berardi deb eslashadi. Afsuski akam hech narsaga ulgurmadi. Undan birgina zurriyot ham qolmadi deb ko'p siqilaman. Akamning o'limi tasodif bo'lgan. Uning sog'ayib ketishini intiqib kutgandik. Afsuski, umri shunday yakun topishi kerak ekan. Amakim katta yuk mashinasini haydardi. Uning balonini almashtirish kerak bo'lgan. Akam mashina balonini tagiga lom qo'yib uni almashtirmoqchi bo'lgan, ammo g'ildirak diskasi joyidan siljib uning boshiga kelib tushgan. Uni shoshilinch kasalxonaga olib kelishgan. 11 kun davomida jonlantirish bo'limida davolashgan. Akam ko'zini ochishini intiqlik bilan kutgandik. Onam bilan kasalxona hovlisidagi o'rindiqda soatlab o'tirib, shifokorlarning xabarini kutardik. Afsuski, shifokorlar bandalik ekan deyishgan. Eng alam qilgani akam umrining so'nggi damlarini uyquda o'tkazgan. Ichidagi gaplarni ayta olmagan, deydi xonanda Malika Ravshanova. Xonanda akasining o'limidan keyin onasi ruhiy tushkunlikka tushib qolgani va uni Toshkentga olib kelishga qaror qilgani haqida so'zlab berdi. Akamning o'limi oilamiz uchun og'ir zarba bo'lgan. Dadam rahmatli 27 yoshda vafot etgan. Onam turmush o'rtog'idan keyin bosh farzandini ham yo'qotishni tasavvur qila olmasdi. Ammo peshanada yozgani bo'lar ekan. Akam o'lgandan keyin u bilan bog'liq xotiralarni eslamaslik uchun uydagi hamma narsa, hatto ish-tovoqlargacha tarqatib yubordi. Uyimizda akamni eslatuvchi hech narsa qolishini istamagandi. Men u paytda Toshkentda o'qirdim. Onamning Jizzaxda qiynalayotganini ko'rib, uni Toshkentga chaqirdim. Avvalgi ikkimiz ijara uyda turdik. Undan keyin pul to'plab uy sotib oldim. Darsdan keyin to'ylarga chiqardim. Tirikchilik qilishga majbur edim, deydi Malika Ravshanova. Malika Ravshanova oilaviy bizneslari haqida to'xtalib o'tdi. Maqom bo'yicha o'qiganman, ko'plab tanlovlarda ishtirok etganman.
ammo pul bo'lmasa ijod qilish imkonsiz edi. Shu bois turmush o'rtog'im bilan tadbirkorlik bilan ham shug'ullanishga qaror qilganmiz. Hozirgi kunda sayyohat agentliklari, ishlab chiqarish va fermerchilik bo'yicha ham ishlaymiz. Ayrimlar o'ylagandek turmush o'rtog'im badavlat inson bo'lmagan. Oila qurganimizda ikkimizning moliyaviy sharoitimiz bir xil edi. Hamma narsaga o'z mehnatimiz bilan erishganmiz, deydi Malika Ravshanova. Xonanda bu mening onam ko'rsatuvining sobiq boshlovchisi Shoira Mirsodiqova bilan qanday tanishgani va undan nega ranjigani haqida ham gapirib o'tgan. U bilan san'atkorlarning Telegram guruhida tanishganman, sotiladigan uy so'ragan. Men yaxshilik qilish umidida unga bilganimni aytganman. Keyin u oilaviy kanalda ishlashini va istasam bitta ko'rsatuvda pul evaziga chiqarishini aytdi. Boshqalarga falon so'm sizga buncha dedi. Umuman ko'rsatuvda chiqish niyatim yo'q edi. Turmush o'rtog'im mayli chiqavering degandan keyin oddiy uy bekasi sifatida ko'rsatuvga olib chiqdi. Ko'rsatuvning xarajati bor degandi, ammo operatorlarning oldida pulni olishga xijolat bo'ldi. Agar hammasi ochiqchasiga bo'lganda bunday qilmagan bo'lardi. Xullas shu orqali tanishdik. Shundan keyin yana bir nechta ko'rsatuvlarda hatto bolalarimni chiqarish uchun ham pul so'radi. U paytlar 3-chi farzandim chaqaloq bo'lgani uchun ko'chaga chiqa olmasdim. Nodira degan tanishimiz bilan uyimga kelib, bu mening onam ko'rsatuv haqida birgalikda o'tirib gaplashganmiz. Siz homiylik qiling, ko'rsatuvning ilk sonini telekanalga olib boramiz degan. Men musiqasiga javobgar bo'lganman va o'z hisobimdan musiqani yaratganman. Shoiraga so'zlarni aytib turdim degan gaplar ham yolg'on. Shunga hit qo'shiqlarni yaratgan Rislig'oy xotin va kimningdir o'rgatib turishiga muhtoj emas. Ko'rsatuv formati avvaliga butunlay boshqacha edi. Telekanal rahbarlari kelishib uni o'zgartirishni so'rashgan. Aytmoqchi bo'lganim, ko'rsatuv ham, qo'shiq ham bir insonning g'oyasi asosida yaratilgan emas, deydi Malika Ravshanova. Xonanda nega boshlovchi bilan kelishmovchilikka borgani haqida quyidagilarni aytgan. Har bir to'ydan ulush berardim. Bu bir oyda anchagina summa bo'lib ketardi. Ammo bu haqda 2 yilgacha hech kimga og'iz ochganim yo'q. Men uni ko'tardim deb intervyu bergandan keyin jahlim chiqib ketdi. U insonning asliyati qandayligini yaxshi bilaman. Hamma narsadan foyda ko'rishga harakat qilardi. Ko'rsatuvga pul evaziga chiqadiganlardan toping derdi. Hatto bir necha qahramonlarni pul evaziga olib chiqqanini bilaman, ammo men bu haqda hech kimga aytmaganman. Faqatgina kanaldan haydalishda mening qo'lim borligini va unga nisbatan tuhmat qilganimni aytgandan keyin nimalar bo'lganini xalqqa oshkor qilishga majbur bo'ldim. Undan hech qanday qarzim yo'q, deydi Malika Ravshanova. Malika Ravshanova jiddiy yo'l transport hodisasiga uchragani va shundan keyin bir necha yil rolga o'tira olmagani haqida ham so'zlab bergan. 2008-yil Jizzaxga to'yga ketayotganimizda jiddiy yo'l transport hodisasiga uchraganmiz. Ya'ni yo'ldan eshak chiqib qolgan. Biz ketayotgan mashina haydovchisi uni urib yubormaslik uchun mashinani chetga olgan. Vaqtga qarshi mashina beton to'siqqa borib urilgan. O'shanda mashinaning yarmi yo'q bo'lib ketgandi. Undan keyingi voqealarni eslay olmayman. Ko'zimni ochganimda Toshkentga olib kelishganini aytishgandi. 1,5 oy davomida o'rnimdan turmay davolanganman, chunki umurtqam jiddiy shikastlangandi. Shu voqeadan keyin 8 yil rulga o'tirishga qo'rqaman. Turmush o'rtog'im xorij safarlarida ko'p bo'lgani uchun mashina haydashga majbur bo'lganman. Agar shu majburiyat bo'lmaganda rulga o'tirish fobiyamga aylanib qolgan bo'lardi, deydi Malika Ravshanova. Xonanda oilali 3 farzandning onasi. U xonandalikdan tashqari oilaviy tadbirkorlik bilan ham shug'ullanadi. Xonanda kenja qizining mingtadan bitta odamda uchraydigan kasallikka chalingani va gematologiyada davolangani haqida gapirdi. Odamlar har doim baxtli, hech narsadan kami yo'q Malikani ko'rishadi. Shundoq ham insonlarning dardi o'ziga yetarli, lekin mening ham ich-ichimdan yig'lab tong yottirgan kunlarim bor. Alloh kimnidir farzandi bilan, kimnidir boshqa yaqin insoni bilan sinaydi. Kichkina farzandimizni hech kimga ishonmay juda erkalatib yurardik. Ko'z bor narsa deyman. Instagramga ham rasmlarni qo'ymay qo'ysam, muxlislar kichkinangizni sog'indik deb yozishadi. Uni juda yaxshi ko'rishardi. Bir kuni Solihamiz mingtadan bitta uchraydigan kasallikka chalinib qoldi. Turmush o'rtog'imiz kelamiz bizga bu sinovni Alloh bandam ushbu sinovni qanday yengib o'tadi, qanday sabr qiladi degan ma'noda berdi deb tushundik. Turmush o'rtog'im faqat bag'rini yerga berib yotdilar. Gematologiya shifoxonasida yotibmiz. Karantindan avval bo'layotgan gaplar. Onam umra safariga borib kelganlardan keyin hali men Malika Ravshanova bo'lib tanilmaganman. Xo'jayinimning biznesi gurkirab yashnagan payti. Ular farzandimizning kasalligini bilib bittada bukilib qoldilar. Gematologiyada yashab, u yerda qanchalik hayot bilan kurashayotganlarni ko'rdim. Insonlarning dardini his etdim. O'shanda mo'jiza ro'y berib qizimiz tuzalib ketdi. Shifokorimiz ham Xudoga aytgan yaxshiliklaring bor ekanki, mingtadan bitta holatda sizning farzandingiz tuzaldi degan. Bitta xonada biz bilan yotgan bemor bolaning onasi bilan hozirgacha gaplashib turamiz. U tuzalmadi.
O'shanda qizim qattiq shamollaganda qondagi trombotsitlar miqdori tushib ketgan ekan. Bunday holatda organizmda qon uvishmay qolar ekan. Biz AKDSlar bilan emlanmaganimiz o'shanda qo'l keldi. Har gal oladigan paytimizda nimadir bo'lib ololmay qolardik. O'sha holat foydamizga ishlagan ekan. Bu kasallik biz er-xotinni ruhan sindirib qo'ygan. O'sha yildan boshlab turmush o'rtog'im ishxonaga korporativlar, tug'ilgan kunlarni qilishni to'xtatganlar. Bunday tadbirlarga ketadigan mablag'ni gematologiyada kasal bo'lib yotganlar dorilarga ishlatsinlar deb, pulni bemorlarga olib borib beradigan bo'ldilar, deydi xonanda.